Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Texnika olami kanali. Mana nihoyat kanalimda kutilgan video desam ham bo'ladi. PUBG Mobile o'yinini qanday qilib o'zimizni shaxsiy kompyuterimizga yuklash va uni nastroykasini kompyuterimizni holatiga, video kartalariga qarab turib sozlashni bugungi videoda batafsil ko'rsatib sizlarga tushuntiraman aziz do'stlar. Mana demak boshladik. Buning uchun mana bu o'sha GameLop emulyatori bizga kerak bo'ladi. GameLop emulyatorini skachat qilish uchun siz mana bu saytdan skachat qilamiz. Sayt ssilkasini esa video tagida opisaniyada qoldiraman. Saytga mana kirganingizda ssilka orqali saytga o'tganingizda sayt mana shu ko'rinishda chiqadi aziz do'stlar. Bu yerdan download tugmasini bosamiz. Download tugmasini bosganimizda mana уже bizga nima qilishdi boshladi mana skachat qildi mana emulyator. Do'stlar yuklaganimizdan so'ng mana bu yerda mana installeriga kiramiz. Buni ochishdan oldin da tugmasini bosamiz. Mana shu oynada mana shu ko'rinishda chiqib keladi. Bunga biz install tugmasini bosamiz. Install tugmasini bosganimizda mana shu holatda mana ustunovka qiladi aziz do'stlar ushbu emulyatorni. Mana ustanovka protsessi tugab bo'lgandan so'ng aziz do'stlar mana bu yerga start tugmasini bosamiz va bizning emulyatorimiz ishga tushadi. Mana marhamat, mana shu holatda mana bizning emulyatorimiz ishga tushdi. Endi bu yerdan My Games ga kiramiz. Mana My Games da hech narsa yo'q. Biz hali PUBG ni bu yerga yuklamadik, shuning uchun ham hech narsa bu yerda yo'q. Endi esa bundan keyingi qiladigan ishimiz bunga PUBG yuklash. Endi mana bu yerda Turbo AOW Engine, ya'ni mana shu nima emulyatorni tezlashtirib berish uchun mana shu pluginni, mana shu qo'shimcha funksiyasini yuklayapti hozir aziz do'stlar. O'zi buni avtomatik bajaradi. Siz hech qayerga bosishingiz yoki biror narsa qilib to'g'irlashingiz kerak emas. Thank you.
Mana aziz dostlar onu yüklab muvaffaqiyatli yüklab oldi o'sha dasturni. Endi mana bu yerda mana birinchida mana chiqib keladi. PUBG Mobile. Mana yozib chiqyapti. Tavsiya edilen, ya'ni tavsiya qilinamiz. Tavsiya qiladigan o'yinimiz mana shu PUBG Mobile o'yinini mana shu rasmiga bosib turib mana bu yerda o'zi chiqib keladi. Agar bu narsa chiqib kelmasa, mana bu yerga yozishingiz mumkin. Masalan, PUBG. Mana shu yerga PUBG Mobile deb yozsangiz, mana bu yerga chiqib keladi mana. Birinchida. Endi biz bunga bosib turib, mana bu yerda download tugmasi chiqib keladi. Shu download tugmasiga bosamiz. Va o'yinni yuklab olishini kutamiz aziz do'stlar. Mana shu holatda mana o'zini anti cheating sistemasini aktivlashtiradi bu anaqamiz game log emulyatorimiz. Mana shu holatda PUBG o'yinini yuklaydi aziz do'stlar bu. Biz esa yuklab bo'lgunga qadar kutamiz. Mana aziz do'stlar, PUBG o'yinini yuklab oldi. Mana bu emulyatorimiz ham mana xuddi telefonga o'xshagan, mana bu yerda uydemleniyasi tushib keladi, mana xuddi Android telefonga o'xshagan holatda. Mana about tablet qilsak mana 4.4.2 versiya virtual mashina xuddi anaqaga o'xshaydi. Planshetga o'xshagan holatda mana shu virtual mashina yaratilgan. Endi azizlar eslatib o'taman, sizda bu o'yinni yuklash uzoqqa cho'zilishi mumkin, bu internetingizni tezligiga bog'liq. Menda tezroq yuklaganini sababi esa bu o'yin oldindan menda yuklangan edi. Shuni hisobiga ham o'yinni tezroq hozir mana bu holatda yuklab oldim. Sizda bu holat, bu jarayon ancha surishi mumkin, anchaga cho'zilishi mumkin bo'ladi aziz do'stlar. Mana bu yerda mana o'yinni yuklab oldik. Mana emulyatorga qaytsak, My Games degan joyga o'sha PUBG o'yini hozir mana bu yerga kelib tushadi, xudo xolasa. Update finished. Please restart the game to see new content. Ya'ni bu PUBG o'yinini уже
kompyuterimga yuklab olganligi uchun hozir shunchaki uni GameLog emulyatorini o'chirib tashlab boshqatdan o'rnatganligim uchun u o'yinni hozir faqatgina obnovление qildi aziz do'stlar. Mana bundan chiqamiz. Bu yerdan ham chiqamiz. Va mana biz emulyatorimizga mana bu knopka orqali yangilash berdik. Va mana bu yerda bizim My Games degan joyga PUBG o'yin hali kelib o'rnamadi. Buning uchun biz emulyatordan butunlay chiqib ketamiz. Oyunu oynatganimizdan so'ng mana yana emulyatorga qaytadan kiramiz aziz do'stlar. Bu oyun standart engine'ni o'rnatmaganingizcha o'ynalmaydi deyapti. Mayli, buni ham install qilamiz. Agar sizda ham mana shu holat mana shu oyna chiqsa, uni installga bosib qo'yaverasiz, hech qanday zarar qilmaydi. Chunki bu dastur o'ziga kerakli qo'shimcha funksiyalarni yuklab oladi. Siz o'yinni hech qanday muammosiz, xatoliksiz va qotishlarsiz o'ynashingiz uchun. Ha, mana bu yerda My Games degan joyga bosganimda mana chiqib keldi PUBG Mobile. Ya'ni Google Play Games ham chiqib keldi bu yerga. Google Play Games'ni o'rnatishingiz sababi esa siz eskidan bu yana bir yaxshiroq qulaylik. Telefoningizdagi PUBG Mobile o'yinini Google Play Game'ga o'tkazib, saqlanib qilib turib, o'sha Google Play Game akkauntidan kirsangiz, bu yerda ham PUBG Mobile o'yinini o'ynashingiz mumkin. Mana bu yerda o'yinga bosamiz va Play tugmasini bosamiz. Xudo xolasa mana o'yinga mana eson-omon yuklab oldik aziz do'stlar. Mana bu yerda mana har boshlanganda o'zini zagruzkasi bor bu yerda. Va o'yinni mana shu ko'rinishda ochadi. Mana bu yerda mana Friends degan joyini ham mana emulyator qo'shibdi. Bu nima qulaylik, menga bu funksiya juda ham yoqdi aziz do'stlar. Mana bu yerda buni yaxshi tomoni va juda ham kerakli tomoni shuki, siz Google akkauntingiz yoki Facebook akkauntingiz orqali bu yerga kirsangiz, bemalol o'sha Facebookdagi do'stlaringiz yoki Google akkauntdagi do'stlaringiz bo'lsa, o'shalar bilan birgalikda voice chat qilib turib, o'yinni bemalol birgalikda o'ynashingiz mumkin. Через Facebook orqali bu yerdan gaplashib yoki voice chat qilib turib, o'sha do'stlaringiz bilan birgalikda rejalar qilib, o'yinni bemalol gaplashib o'ynashingiz mumkin bo'ladi aziz do'stlar. Buni ham juda yaxshi funksiya sifatida qo'shibdi. Chunki bu emulyatorning oldingi eski versiyasida yo'q edi, mana hozir endi bu qo'shilibdi. Mana brauzerlar kerak emas, ulardan chiqib ketsak bo'ladi. Mana aziz do'stlar, tabriklayman. Siz mana Player Unknowns Battlegrounds Mobile
oyununu bemalol kompyuterda endi oynashingiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda mana xohlasangiz Twitter akkauntga saqlanib qolib, bu yerga ham oboting akkauntingizni olasangiz Facebookga saqlanib qolib oboting. Yoki bo'lmasa mana bu yerdan Play Games qilib Google Play Game'da yukarıda aytib o'tganimdek bu yerda oynashingiz mumkin bo'ladi. Mana hozir men Google Play Games'dagi o'zimning akkauntimga kirib bu o'yinni o'ynamoqchiman. Buni qanday qilishni ham hozir birgalikda bajarib o'tamiz aziz do'stlar. Mana shu yerga o'sha pochtangizni login parolini kiritasiz va dalil tugmasini bosib OK qilasiz. Mana muvaffaqiyatli bizni pochtamizga kirdi. Mana bu zagruzka tugashini kutamiz. Bu yog'i juda ham oson aziz do'stlar, chunki xuddi sizning telefoningiz qanday bo'lsa, telefoningizda PUBG o'yinini qanday qilib nastroyka qilib qanday o'ynab yurgan bo'lsangiz, bu yerda ham shunday o'ynashingiz mumkin. Bu prosta emulyator xolos, masalan, emulyator kompyuterga o'rnatib, kompyuterda telefon funksiyalarini ochib berish uchun xizmat qiladi bu holatda. Mana Play Games'dan kirdim. Mana xudo xolos o'zimni akkauntimga kiryapti mana PUBG. Ekranni boriga qilib kattalashtirib olamiz. Bemalol o'ynash uchun. Emulyator aniqlandi. Sizning jamoangiz va sizning jamoangiz va siz faqat emulyator orqali o'ynashingiz kerak deb yozib chiqyapti. Bu narsaga e'tibor bermaymiz, chunki biz mana bu yerda do'stlarimiz ham emulyatorda o'ynaydimi yo boshqa narsada o'ynaydimi, bu farq qilmaydi adashmasam. Lekin ularga ta'siri bor aziz do'stlar. Masalan, siz emulyatorda o'ynayotgan bo'lsangiz, u do'stlaringizda siz ular sizga ko'rinishi yoki bo'lmasam ular bilan sizning harakatlanishingiz ozgina sekinlashishi ham mumkin aziz do'stlar. Mana bu yerda mana bemalol shunday qilib PUBG Mobile o'yinini o'rnatib boshqarishingiz mumkin bo'ladi. Endi aziz do'stlar, bu yerda mana eng kerakli joyga yetib keldik. Bu esa bu o'yinni moslab turib o'sha emulyatorga kompyuterimizning kuchiga qarab turib nastroyka qilib sozlab olish bo'ladi. Bu yerda mana o'yinni nastroykasiga kiraman va grafikaga kiraman. Bu yerda mana medium, smooth, medium, ya'ni o'rtacha grafikada o'ynayapman hozir aziz do'stlar. Mana bu HD, HDR, Ultra HD, High, Ultra Extreme ga o'tish uchun kompyuterimizning video kartasi juda ham katta bo'lishi kerak. Hajmi katta bo'lishi kerak. Mana bu yerda mana emulyatorda mana 3ta nuqtasi bor, mana menyuga kiramiz va bu yerda settings yoki ruscha o'rnatsangiz nastroyka chiqadi. Bu yerga kiramiz. Kirganimizdan so'ng mana shu holatda oyna chiqib keladi. Basics. Ya'ni bu nastroykalarga e'tibor bermaymiz. Mana bu yerda engine degan joyga o'tamiz. Mana shu eng kerakli bo'lgan nastroyka qiladigan joyi mana shu hisoblanadi. Siz o'zingizni
kompyuteringiz holatiga qarab turib bu yerdan nastroyka qilishingiz mumkin. Masalan, OpenGL DirectX, OpenGL Plus DirectX Smart Mode. Bunu OpenGL grafikiga qo'yganimiz yaxshiroq bo'ladi, kompyuterimiz qiynalmaydi. DirectX ham yaxshi. Endi eng normal holatda mana shu OpenGL da turgani yaxshi o'yin qotmaydi va grafikalarni yaxshi zagruzka qilib o'qiydi. Bu yerda mana operativkani tanlashimiz mumkin. 4096 MB, 1536, 2048. Bu sizning o'zingizning xohishingiz. Agar sizning operativkangiz 8 GB bo'ladigan bo'lsa, siz 4096 MB'ni tanlangiz do'stlar. Chunki operativkani yarmini mana shu emulyatorga, mana shu o'yinga zayn qilsa, kompyuterning boshqa protsesslari qiynalmasdan yaxshi ishlaydi. Nimamizda operativkamiz hammasini zaynit qilib mana shu o'yinga sarflamaylik aziz do'stlar. Hatto mana yarmini bu yerga ko'rsatishingiz mumkin. Ya'ni mening kompyuterim xarakteristikasi operativkam 8 dik bo'lganligi uchun bu yerga 4096 qilib belgilab nastroyka qilganman. Bu yerda resolution, ya'ni ekraningiz hajmiga qarab turib o'yinni nastroyka qilishingiz mumkin. 1280 720 qo'ysangiz ham bo'ladi, lekin o'zingizning ekraningiz kattaligiga qarab nima qo'yasiz resolution. Bu DPI 320 DPI da tursa ham bo'ladi, 240 DPI da tursa ham bo'ladi. Eng normali 320 DPI, internet ham qotmaydi. Agar sizning internetingiz slabiy bo'ladigan bo'lsa, bu yerga 160 yoki 240 DPI dan foydalanishingiz mumkin. Bu mana bu nimadagi o'yindagi videoning kattasi. Xuddi YouTube da video ko'rayotgan bo'lsangiz, 4480 bor, 1080 bor, 240, 320 etak dali shunaqa nimalar bor, DPI'lar bor. Men buni normalda 320 DPI ga qo'ydim. Va mana bu yerda endi keyingisiga o'tadiganimiz game degan joyiga kiramiz. Bu yerda mana sizga eng keraklisi bilishingiz bo'lgan kerakli joylardan biri bu yer ham hisoblanadi. Bu yerda mana video kartangiz agar 2 GB dan past video karta bo'lsa, mana bu SD 720 pikselga qo'yasiz aziz do'stlar nastroykani. Agar video kartangiz 2 GB yoki 3 GB, 2 GB dan ko'proq bo'lsa, mana bu yerda HD 1080 pikselga qo'yamiz. Mana bu yerda joylash yozib ham qo'yilgan for high performance computers with GTX 660 or higher. Ya'ni GTX 660 video karta o'sha masalan, kompyuteringiz yaxshi video kartaga ega bo'lsa, misol video kartani pameti 2 GB bo'ladigan bo'lsa, mana shu nastroykani belgilaymiz qisqasi. Agar 2 GB dan ko'p bo'lib, 4 GB dan 8 GB gacha video karta bo'ladigan bo'lsa, Ultra HD 2K nimani 2 korona nimani tanlaymiz? Mana shu kattasini GTX 1060. Bu juda ham nima desam bo'ladi, kuchli video karta hisoblanadi. Mana bu yerda display quality deyapti. Bu yerda masalan siz xohlasangiz smooth, balanced, HD qilib belgilashingiz mumkin. Lekin buni men avtoga qo'ydim normal holatda. Avtoga qo'yib, buni o'yinni ichidan to'g'irlab olishingiz mumkin bo'ladi. Agar mana bu yerda smooth ga qo'ysak, biz o'yinni ichidan HD grafikani tanlaydigan bo'lsak, bu narsa smooth bo'yicha qolib ketadi, faqat o'yinni ichida o'zgarganga o'xshaydi, lekin hech narsa natija bermaydi. Demak, bu yerda nastroykasini tushungan bo'lsangiz aziz do'stlar, mana shu holatda o'yin nastroyka qilinadi emulyatorimiz o'yin uchun. Mana bu yerga kiramiz, mana engine hammasi mana to'g'ri turibdi. Bu yerda bitta narsani aytib o'tib ketmabman, protsessor. Masalan, protsessorimiz necha yadr? 8 yadr, 4 yadr, 2 yadr yoki 1 yadr bo'lishi mumkin. Shunga qarab biz bu yerdan nastroyka belgilaymiz. Mening protsessorim 4 yadr. Siz 2, agar sizda 4 yadr bo'lsa, 2 yadrni ham belgilashingiz mumkin.
Lekin men protsessorni hammasini ishlatdim. Mana shu o'yinni qotmasdan yaxshiroq o'ynash uchun 4 yadro protsessorni hammasini belgiladim. Demak bu yer tushunarli bo'ldi sizga. Endi mana bu basic nastroyka bu shart emas. Bu yerdan xohlasangiz emulyator tilini o'zgartirishingiz mumkin. Turkcha, ruscha, inglizcha. Bunu mana biz ruscha o'zgartiramiz. Va ruschada nastroykasini yana bir marta qarab chiqamiz. Ruschada ham bir xil mana bu yerda sonlar raqamlariga qarab bilib olsangiz bo'ladi aziz do'stlar. Endi nastroykaga yana bir qaytamiz aziz do'stlar. Siz agar mobodo operativkangiz 2 GB shunaqa bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerdan biz 1024 GB operativkani belgilaymiz. Agar toshingiz 2 yadr bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerga 2 yadr. O'yinni shunday slabiyroq kompyuterda yaxshiroq o'ynash uchun 1280 ga 720 ni tanlaymiz. DP'ni 240 beramiz. Keyin esa game bo'limiga o'tamiz va mana buni SD ga ko'tarib, bu yerdan smooth nastroykasini tanlaymiz. Mana bu yerdan SD, bu yerdan smooth engine'dan mana shu holatda o'yinni nastroyka qilamiz. 1024 MB, 2 ta protsessor, 1280 ga 720, 240 nastroyka qilib o'ynashimiz mumkin. Endi bu aziz do'stlar o'zingizga bog'liq. Masalan, siz o'yin o'ynayotgan holatingizda bemalol sinab ko'rishingiz mumkin. Masalan, qaysi grafika sizga to'g'ri kelayotganini mana bu ozgina oshirib ko'rib o'ynab ko'rasiz yoki ozgina kamaytirib ko'rib o'ynab ko'rasiz. Endi hammaning kompyuterini nimasi, xarakteristikasi, kuchi har xil. O'shaning uchun sizlarga aytib o'tdim aziz do'stlar, mana bu yerda eng asosiy e'tibor beriladigan joyi mana bu game degan joyda. Agar siz video kartangizga bog'liq hammasi, video kartangiz 2 GB bo'ladigan bo'lsa, mana buni belgilaymiz. 2 GB dan yuqori bo'lib 4 GB bo'ladigan bo'lsa, buni belgilaymiz. 4 GB dan 8-16 GB gacha. Agar sizning hech qanday video kartangiz bo'lmay, встроенный video kartadan foydalanadigan bo'lsangiz, 2 GB dan past 512 yoki 1 GB bo'lsa, mana bu SD 720 pikselni belgilaymiz aziz do'stlar. Demak, sizlarga nastroyka tushunarli bo'lgan bo'lsa, biz mana hozir o'yinni mana shu holatda kirib oldik. Endi mana bu yerdan grafikaga o'tamiz va grafikada mana shu mana ko'rib turganingizdek, bu yerda men bemalol o'zgartirishim mumkin mana. Siz option will be available on your device son deyapti. Mana ko'rdingizmi? Bu yerdan HDR grafikaga o'tmoqchi bo'lsam, mana shu nimani so'radi. Chunki HDR grafikaga o'tish uchun o'sha yer mana bu yerda nastroykada mana nastroykani ochib ko'rsataman aziz do'stlar. Biz HDR grafikaga o'tishimiz uchun mana bu yerdan game degan joydan ultra HD degan nastroykani tanlashimiz kerak bo'ladi. Hozir mana bu yerdan Ultra HD degan nastroykani tanlab, video kartangiz shu talabga javob bersa, sizga mana bu HDR bilan Ultra HD kartasi ochiladi. Men mana bu ikkinchisiga qo'yganligim uchun mana bu kartasini tanlashga menda imkon bor aziz do'stlar. Endi bu yerdan grafikani tanlaymiz, misol uchun High, Medium, Ultra, Extreme. Bu yerdan mana xohlaganingizni tanlashingiz mumkin. Men bu yerdan balansni tanladim. Endi normal, men uchun shu balansit normal. Ikki mana bu yerdan colorful, classic, realistic. Realistic qilamiz va OK tugmasini bosamiz. Mana shu holatda grafikada mana kirdik o'yinga. Xo'p, endi start qilib bir o'ynab ko'ramiz. Bizning kompyuterimizga qanday o'yin o'rnadi va u qanday holatda.
They wanna know if he still got it. They say rap's changed. They wanna know how I feel about it. You ain't up on pain. Dr. Dre is the name. I'm ahead of my gang. Still puffing my leaf. Still on with the beats. Still not loving police. Still rock my khakis with a cuff and a crease. Still got love for the streets. Reppin' 213. Still the beats bang. Still doing my thing. Since I left, ain't too much change. Still, I'm representing for the gangsters all across the world. Still, hitting them corners in them lolos, girl. Still, taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets. It's the deal. I'm representing for the gangsters all across the world. Still, hitting them corners in them lolos, girl. Still, taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets. It's the DRE. Since the last time you heard from me, I lost some friends. Well, hell. Me and Snoop be dipping again. I stay close to the heat, and even when I was close to defeat, I rose to my feet. My life's like a soundtrack, I wrote to the beat. Street rap like Cali weed, I smoke till I'm sleep. Wake up in the AM, compose a beat. I bring the fire to your seat, and you see. It's not a fluke, it's the tribe, the truth. It's turn out the lights from the world-class wrecking crew. I'm still back after mathematics. In the home of drive-bys and agmatics, swap meets, sticky green and bad traffic. I dip through, then I give still, you the DRE. I'm representing for them gangsters all across the world. Still, hitting them corners like lolos, girl. Still, taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets. It's the I'm representing for them gangsters all across the world. Hitting them corners in them lolos, girl. Still, taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets. DRE. Lay back in the shack, play this track. I'm representing for the gangsters all across the world. Still, hitting them corners in them lolos, girl. I'll break your neck, damn near put your face in your lap. Try to be the king, but the ace is back. So you ain't up on fame. Dr. Dre be the name, still running the game. Still, got it wrapped like a mummy. Still ain't tripping, love to see young blacks get money. Spend time out the hood, take their moms out the hood. Driving fancy cars, still gon' get my regardless. I'm representing for them gangsters all across the world. Still, hitting them corners in them lolos, girl. Still, taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets. It's the DRE. I'm representing for them gangsters all across the world. Still, hitting them corners in them lolos, girl. Still, taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets. It's the DRE. I'm representing for them gangsters all across the world. Still, hitting them corners in them lolos, girl. Still, taking my time to perfect the beat. Still got love for the streets. It's the DRE. Like that? Right back up in you. 9-5 plus 4 pennies. Add that shit up. DRE. Smoke on with your dog. No stress, no seeds, no stems, no sticks. Some of that real sticky, icky, icky. Oh, wait. Put it in the air. Boy, use a phone, dude. Snoop Dogg with D.I. Guess who's back? Check me out. It's still Dre Day, AK. Though I've grown a lot, can't keep it home a lot. Cause I'm frequent the spots that I'm known to rock. You hear the bass from the truck when I'm on the block. Ladies, they pay homage, but haters say Dre fell off power. My last album was The Chronic. They wanna know if he still got it. They say rap's changed. They wanna know how I feel about it. You ain't up on pain. Dr. Dre is the name. I'm ahead of my game. Still puffin' my leaf. Still with the beats. Still not loving police.
Still rock my khakis with a cuff and a crease. Still got love for the streets, reppin' 213. Still the beat bang, still doing my thing. Since I left, ain't too much change. I'm representing for the gangsters all across the world. Hitting them corners in the lolos, girl. Taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets. I'm representing for them gangsters all across the world. Still hitting the corners in them lolos, girl. Still taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets. It's the D.R.E. Since the last time you heard from me, I lost some friends. Well, hell, me and Snoop, we dipping again. I kept my ear to the street.